Ассалому алайкум, қадрдон мухлис. Сиз билан ҳар доимгидек ўзининг сиз ҳали эшитиб улгурмаган турфа тарихи маълумотлари ила сиз севган ардоғингиздаги канал Турфа Олам. Бугунги сондаги ролигимиз оркали бу сизнинг эътиборингизга улуғ саркарда ва давлат арбоби Наполеон Бонапарт вафот этган муқаддас Елена Оролнинг тарих ва бугунги аҳволи билан боғлик бўлган бир-бирини такрорламайдиган керакли маълумотларни тақдим қиламиз. Марҳамат, тамоша қилинг. Qadrdon muxlislar, bir-birini takrorlamaydigan mavzudagi roliklarni tomosha qilishni shuningdek, Peugeot avtomobili yoki eng so'nggi rusumdagi smartfonlardan birini qolaversa, o'nlab pul yutuqlari sohibi bo'lishni istasangiz, biz sizni YouTube'da aynan shu yo'nalishda faoliyat boshlagan Rahmatullo Kenjayev kanaliga taklif qilamiz. Kanalga obuna bo'ling, kanal manzilini esa rolik ostida qoldiramiz. Ma'lumki, tarix zarvaraqlariga o'z nomini o'chmas qilib, po'lat harflar bilan yozishga muvaffaq bo'lgan Napoleon Bonapart o'zining bosqinchilik so'zini yumshoq ko'rinishda aytamiz, o'zining sarkardalik faoliyati davomida nafaqat butun Fransiyani birlashtirgan, balki u Fransiya hududiga bir qancha o'z davrining yirik davlatlarini ham qo'shib olishga ulgurgan. Tarix guvohki, 1804-yilning 18-may kuni taxtga o'tirgan Napoleon Bonapart 1814-yilning 6-aprel kuni taxtdan xoinlarcha ag'darilsa-da, o'zining sotqinlar qoni bilan ishlangan oltindan bo'lgan taxtiravoniga 1815-yilning 20-mart kuni ko'tarilishga erishgan. Biroq shu yilning, ya'ni 1815-yilning 22-iyun kuni u bir umrga o'zining egallab turgan lavozimidan, agar buni shunday deyish mumkin bo'lsa albatta, mahrum qilingan va 9-avgust kuni Yevropani tark etib, muqaddas Yelena oroliga surgun qilingan. 1815-yilning 17-oktyabr kuni muqaddas Yelena orolining poytaxti sanalmish Jamestown shahriga yetib kelgan. Aniqrog'i, keltirilgan Napoleon Bonapart o'ziga ajratilgan uyni va sharoitlarni ko'rib, meni yangi sotqinlardan tashkil topgan hukumat asosiy dushmanim Bourbonlarga topshirgani ma'qul edi. Undan ham yaxshisi, bu yerda sharmandali yashagandan ko'ra, meni Amir Temurning qafasiga tashlaganlari g'oyat oqilona ish bo'lardi degan ekan. Bundan shu ma'lum bo'ladiki, Napoleon Bonapart nafaqat yetuk strateg sarkarda, balki o'z davrining yetuk tarixshunos olimi ham bo'lgan. Uni bir polk askarlarini ism familiyasini yoddan aytib birma-bir salomlashgani, buni eshitgan bo'lishingiz kerak, zamonamizda Napoleoncha xotira sohibi iborasini kelib chiqishiga sabab bo'lgan. Napoleon Bonapart 1821-yilning 5-may kuni xuddi shu muqaddas Yelena orolida vafot etadi va tabiiyki, shu yerga dafn qilinadi. 1840-yilning 15-dekabr kuni esa uning murdasi o'sha muqaddas Yelena orolidan qazib olinib, Qirol Louis Philippe 1-ning buyrug'iga ko'ra Fransiyaga, aniqrog'i Parijga keltiriladi va shahardagi qadimiy me'moriy obidalardan biri Nogironlar uyi majmuasiga qayta dafn qilinadi. Bu, ya'ni Fransiyada dafn qilinish Napoleonning eng so'nggi vasiyatlaridan biri edi. Endi orolning bugungi ahvoli haqida ma'lumot beramiz. Atlantika okeanida Afrikadan 1800 km g'arbda joylashgan mazkur muqaddas Yelena oroli tarixda ham hozir ham Buyuk Britaniya tarkibiga kiradi. U 3 muqaddas Yelena, Tristan da Cunha va Yuksalish kabi kichik orollardan tashkil topgan. Suvaysh kanali qurilgunga qadar Hind okeaniga chiquvchi kemalar uchun eng muhim strategik rol bajargan muqaddas Yelena orolida hozirda umumiy sonlarda 4534 nafar kishi istiqomat qiladi. Orolning tub yerli aholisi aslini olganda Buyuk Britaniya imperiyasining 1845-yilgi urushda olgan asirlari va qullarning avlodlari hisoblanadi. Biroq bugungi kunga kelib bu yerga xitoyliklar va hindistonliklar ham asta-sekinlik bilan oqib kelishni boshlagan. Konstitutsion monarxiya tuzumiga asoslangan muqaddas Yelena orolining poytaxti hali eslatganimizdek Jamestown shahri hisoblanadi. 10 okrugdan tashkil topgan muqaddas Yelena orolining iqtisodiyotini asosini asosan baliqchilik va hunarmandchilik tashkil qiladi. Orol aholisining ko'p qismi orolda bo'sh ish o'rni yo'qligi sababli
har yili qo'shni orollarga borib, mavsumiy ishchi bo'lib ishlab keladi. 2015-yilgi statistikaga ko'ra, muqaddas Yelena orolidan shu 2015-yilda 1209 nafar kishi boshqa qo'shni orollarga ishlashga ketgan. Orolni okeanda joylashgani sabab bu yerga faqat va faqat kemada kelish mumkin bo'lgan. Ammo 2005-yilning mart oyida Buyuk Britaniya hukumati bu yerga keladigan sayyohlarning soni kundan kunga oshib borayotgani sababli muqaddas Yelena orolida zamonaviy aeroport qurishga qaror qiladi. 2008-yilda esa aeroport qurish loyihasi jahondagi iqtisodiy krizis sababli to'xtatiladi. 2011-yilning noyabr oyida muqaddas Yelena orolida eng zamonaviy aeroport qurib berish bo'yicha Janubiy Afrikaning Basel Reed kompaniyasi bilan Britaniya hukumati shartnoma imzolaydi. 2015-yilning 15-sentyabr kuni va nihoyat muqaddas Yelena orolida aeroport qurilishi yakunlanib, bu yerga birinchi samolyot Angoladan kelib qo'nadi. 2016-yilning mart oyidan esa Janubiy Afrikaning Johannesburg shahridan har oy parvoz yo'lga qo'yiladi. Ammo ming afsuski, muqaddas Yelena orolida ob-havo tushunadigan qilib aytganda, bu yerdagi shamolning tezligi yirik samolyotlarni muqaddas Yelena orolida yangi qurilgan aeroportga qo'na olmasligini isbotlab berdi. Shundan so'ng aniq sanalarda 2017-yilning 14-oktyabr kunidan boshlab bu yerga yo'lovchilarni faqat kichik samolyotlarda tashish yo'lga qo'yiladi. 2018-yilga kelib esa 285 million funt sterlingga qurib ishga tushirilgan aeroport Ginnessning rekordlar kitobidan dunyodagi eng foydasiz aeroport nomi bilan o'rin oladi. Muqaddas Yelena orolidan eng so'nggi samolyot 2018-yilning fevral oyida parvoz qilganini va hozirda bu qimmatbaho aeroport yopib tashlanganini aniq ma'lumot o'rnida eslatib, roligimizga xotima yasaymiz. Umid qilamizki, mavzuni aniq va tushunarli tarzda bayon qila oldik. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Siz kutgan u kutmagan ma'lumotlar hali oldinda.